Olabqor rayonidagi Qirg'izistonda karantin zona mollarga. Tamojnidan 2 kilometr, 3 kilometr uzoqlikda shu atirgi ichida joylashgan. Mollar turibdi mana. Mol yangi ketdi mana. Bir haftadan o'tdi. 8 kun, 9 kun bo'ldi biz mollar kelganiga ham. Bu mollarga ham shunaqa bir 10 kun bo'ldi bu mollarga. Xudo xohlasa o'tib qolar. Ana mana deyishyapti. Mollar. Bular biznikilar.